Мой братан Tiger. 24 на 7. Gaplashsani boshingga ham, yoshingga ham emas. Odam bir minut. Eshit mani. Mabodo ko'rishadigan bo'lsa, san miyaning qon tomirlaring jingalak bo'lib qoladi. Voy. E, menga qara, men mahallanggacha tushib yurgan paytlaring akalaring sharabaraga бутылка yig'ib yurardi. San boshinggacha горшок ni kiyib olib tankcha o'lamni niyat qilib yurarding. Ha, nima deb bolam, Tiger? Dodam, biraman dajlanib turib turing, hozir siz bilan ham gaplashilinadi. Bizda D faqat, R yo'q. Ha, bu asabiylashma. O'zicha вообще ham san tug'ilgan роддом da hamma ayb bo'lsa kerak. Shu 10 minut nari beri tug'ilganingda, может, понятно, boshqacharoq bo'larmidi? Tiger. E, dodam, qisib tura olasizmi? Xohlasang, bitta esdaligi so'kib beraman, shovqin shodon kunlaringda eslab yurasan mani, xotiralab. E, e, so so qilmay turing. E, chuchvarangni ishlating. Ya qo'ysangchi, ishda nima bo'lyapti? Короче, yana kuni mamashka bilan sovchilikka chiqibmiz. Ha, zo'ru. Nima, hozir qiz adasi bilan ko'rishib, gaplashadigan gap so'zlar chiqib ketibdimi? Ha, shunaqa. Nima, man tushunmayapman, qizga uylanadimi yo adasigami? Qizga ekan ishni. Ha, вот, shuning uchun man прямой doda bilan ko'rishib yora qoldim. Ha. E, dodam hamcha shunaqa bir ming'iraganlar, savollarchi ketini keti gulayaptilar. Ha. Man o'zim автошкола test topshiramanmi deb o'ylab qoldim. Yo'q, e? Man qara endi, men dangal dangal gapirsam, "Kuyov, siz dangal ekansizmi?" deydilar. Ha. Man сразу aytdim: "Стоп, стоп, dodam", dedim, "Birinchidan, man sizlarga kuyov emasman", dedim. "Ikkinchidan", dedim, "borimni ko'ring, yo'g'imni yasab bermayman", dedim. Ha, boplabsan lekin. Ha, "Qizimni ko'rasizmi?" Mush. Ha. "Yo'q", dedim, "Shunda ko'rmay uylanaveraman", dedim. Aka. Pasport topib chiqib, rasmini ko'rsatishyapti menga. Ha. "Ay, dodam, dada, bo'lmasa pasport bilan o'zing to'yini qora olinglar", deb aytdim. Ko'rishdingmi qiz bilan? Ha, qiz bilan ko'rishdik. Ha. Xonada